assalomu alaykum kanalimizga xush kelibsiz o'zbekistonda nasha yetishtirishga ruxsat etildi 2023 yil bahorida sirdaryoga sanoat maqsadlarida 4 million tonna nasha urug'i ekiladi yetishtirilgan nasha yevropaga eksport qilinadi korxona 200 nafar fermerni dalaga jalb etishni rejalashtirgan endi bizda batafsil o'zbekistonda mamlakat tarixidagi eng qiziqarli qonun loyihalaridan birining muhokamasi o'z yakuniga yetdi qishloq xo'jaligi vazirligi tomonidan taklif etilgan bu qonun loyihasi davlat boji to'g'risidagi qonunga o'zgartirish va qo'shimchalar kiritish to'g'risida bo'lib unda kannabas yoki xalq tili bilan aytganda nasha o'simligini yetishtirish qayta ishlash realizatsiya qilish kabi faoliyat turlari uchun litsenziya olishga to'lanadigan davlat boji miqdori haqida so'z boradi ayrim o'zbekistonliklar bu xabardan norozi bo'lgan boshqalar taajjubga tushgan mazkur qonunga o'zgartirish kiritish bilan o'zbekistonda nasha o'simligini yetishtirishga ruxsat berilgan hattoki tashqi ishlar vazirligi fransiya bilan hamkorlikda ham xorazmda nasha yetishtirish ishlari boshlanishini xabar qilgan prezident tomonidan imzolangan giyohvandlik vositalari va psixotrop moddalar to'g'risidagi qonunga o'zgartirish va qo'shimchalar kiritishni nazarda tutuvchi qonun ko'pchilikni turli xil savollar keltirib chiqaradi hamda ijtimoiy tarmoqlarda turli muhokamalarga sabab bo'lmoqda shu sababli adliya vazirligi va qishloq xo'jaligi vazirliklari o'zbekistonda kannabis marixuana yetishtirishga nima uchun ruxsat berganini izohladi bugungi kunda tarmoqning dunyo bo'yicha legal bozori hajmi 150 milliard dollarga baholanmoqda texnik nasha katta maydonlarda ochiq yerda tabiiy ob havo mahdollisim... sharoitlarida odatdagi usullar yordamida yetishtiriladi qishloq xo'jaligi vazirligining ma'lum qilishicha vazirlik tomonidan so'nggi bir necha oylar davomida texnik kannabis o'simligini yetishtirish qayta ishlash va uning mahsulotlaridan foydalanishga doir ishlar olib borilmoqda